bo'lsa, endi esa qiziz bo'yi 1.77 deyapsizlar, to'g'rimi? Deyishyapti. Shunaqa deyishyapti. Deyishyapti aka, deyishyapti. Shunaqa deyishyapti. Biz bilamiz, ular deyapti. Men o'sha narsani o'z ko'zim bilan ko'rib, anaqa qilganman. Bo'yinda mana shunaqangi kalta baylanganki, bo'yinda orqa tarafiga temir shunday tegib turdi. Kalla tepada. Tushunyapsizmi? Oyoq yerda uchiga tegmas, bir 5 sm tegmas bo'lib turdi. Endi qanday fakt bu? Aka qarang, siz meni tushunmadingiz. Boya nima turing opa. Aka qarang, boya aytayapti bir ayol kishi. Orasi 1.80 bo'lgan deyapti temirda. Marhumani bo'yi 1.77 bo'lgan deyapti. U ayol kishi sochidan osmaydi-ku o'zini. Bu kallasini nimaga hisoblamayapti uni? O'sha kallasini aytyapman, o'sha kallasini nimaga hisoblamayapti? O'sha kallasini aytyapti. Shuni aytyapman men ham. Siz hozir noto'g'rilashib ketyapsiz-da. Aka, savol tushuntirmoqchi edim. Kalla nimaga anaqa qilmaydi? Shuni ayting. 3 sm qoladi, qanaqasi o'zini osadi deyapti. Osilib tegib qolmaydi-ku. Sirojiddin. U temirda. Bir 2 kilo yukni ushlab qo'ysam hayotda qiyshaymaydi ham, sinmaydi ham. U temir nerjaveka, profil. O'zbekistonda profil degan narsa bo'ladi, 4x4 profil bo'ladi. O'sha nerjavekasi, o'sha 4x4 deb o'shanda narsa bo'ladi, profil. Hech qachon uncha sinadigan narsa emas nerjaveka. Og'ir metalda u. O'shanaqa narsa. To'g'ri aytdim. Oynani ushlab turibdi-ku, oyna og'ir bo'ladi, to'g'rimi? Qarang, mayli qiyshayadigan narsa bundaqa turba nerjaveka ingichka turba bo'ladi. U profil. Nerjaveka. Mana shuni tushuntira olmadim odamlarga, Sirojiddin, mana shuni tushuntira olmadim. Aylanib turba u, siz aytayotgan narsa u. Unda anaqa qiyshayib ketadigan. Bu narsa to'g'ri burchak narsa, ko'rdilaringiz, o'z ko'zlaringiz bilan. Ben Ugolniymi nimadir deydi buni. Buni nimadir deydi, Ugolniymi nimadir deydi. Profil u, nerjaveka profil. Baqvat narsa bu narsa. To'rburchak narsa. Ishlamaydi. O'sha sababdan ham endi sizlarga yana bitta savol. Nima uchun pastdagi lift oldidagi misolchi eshik mana shuncha vaqt misol ichkaridan odam chiqsa ochilar ekan eshigi yoki kod bilan nimaga kodni terib yoki kartani urib anaqasi ochiladi degan anaqani fakt olib kelmayapti. O'sha yerda kamera olmayapti, yana tepaga uning chetiga chiqib uning shuni liftdan chiqib uyin eshigini oldigacha borguncha necha minut sekund ketadi o'sha yerda. U nimaga kerak? U nima kerak? Sizlarga bitta savol. Nima kerak u? Pastdagi liftga kiradigan eshik nimaga? Qanday ochiladi degan bir fakt tashlamaydan qayerdagi kameralar bu qizim emas. U kamera hozir qo'yilgan kamera va shu boshqa narsa u. Bitta lift kamerasi. Siz Sirojiddinmi? Bitta savolim bor sizga. Bitta savolim bor. Qarang. Kechagi uy, mana kameraga olgan uy bilan ana uy boshqa edi, to'g'rimi? Chunki kuxni to'g'ri deydi buniki. Sizlar kirgan kuxni avaz ko'rsatgan kuxni chap qo'l deydi. Oyna mayda bo'lib ketadigan oyna edi, nima gulli oyna edi. Hozirgi oyna baqvat oyna. Farqi bor oynaning. Kuxni ham farqi bor. Dalil o'zi ham qo'li bilan deydi, buni ko'ryapti. U singan, men yana tushuntirib aytyapman. Qiz qo'lda endi Sherzod bilan so'raganimda politsiya xodimiga ham xuddi shunday degan. Qo'li bilan misol uchun tortishgan bo'lsa, gap talashgan bo'lsa, qo'lida istakan bilan birinchi oynaga otgan. Oynani teshib o'tgandan keyin oynasi sinargan anaqa bo'lib qolgan, keyin qo'li bilan jijja urib turgan. O'zicha oynani esa urib ko'ryapti. Birinchi stakan otilgan yerda. U mayda bo'lib ketdi degan oyna. Bo'li ko'rsatgan oyna uni mayda bo'lib ketdi degan oyna emas-da. Shuni yetishmayapti-da. Shunga ahamiyat berishmoqda-da, bular faqat qoralayapti. Keyin kirib aytdim, unda 2 xil uyku desam yo'q debdi. Mayda detallarga ahamiyat berishmoqda odamlar. Nima uchun bo'lmasa bitta anaqa nima shuncha
aybli o'zlaridan fakt keltira olmasa nima biz berga bo'lmasa politsiya bizni chaqirmaydi ham hech narsa qilmaydi. Nima uchun? Sabab qonun bor, qonun yaxshi ishlaydi. Shu uchun hech qanday bu yerda hech qanday anaqa yo'q. Siz aybingiz nima ekan bilasizmi? Videoga olmaganingiz. Inson qanday videoga olaman? U qayta men uni jonini odamni tupoyda, shu darajada tupoy. O'zim masam o'sha narsani. Qaysi birovlaring o'likni misol uchun ko'rgansizlar. Bularga o'layman. Masalani Odam shok tushib qoladi. Shu narsani tushibdi, mana kallasi ishlamabdi. Savol berdim shuni. Bittadan. Tushunib turib tushunmaslik bo'ladi. Tushunib turib tushunmaslik bo'ladi. Nima uchun? Inson kimni nimani xohlasa o'shani qiladi. Insonni ishontira olmaysiz. Siz aybdor bo'lishingiz kerak. Biladi. Bo'ldi, to'xtab turinglar-da. Bo'lishingiz kerak. Xudoyim. Qaranglar, hozir yangi temani so'raylar, qurigan daraxtni nima aloqasi bor? Ishonmay, men ham shunga bugun ko'rib shunaqangi bir kulgim keladi, bir shunday. Biz 3 kundan beri izvatsiya qilyapmiz-da, shu qurigan daraxtni nima aloqasi bor, qurigan daraxtni? Ko'tarib olib chiqa olasizlarmi shu qizni chatgacha? Ko'mishmoqchi bo'lgan ekan, ko'mishmoqchi. Yo'q, ko'tarib olib chiqishchi. Qo'g'irchoqmas bu. Endi sizlarga yana qaranglar. Sirojdan bitta savolim bor edi sizga. Gapirib olsin. Gapirib olsin. Sirojiddin gapiring. Endi aytyapti orqa eshik, u eshik bor deydi. Yerga kiradigan lift misol uchun eshik bitta yo'l bo'lsa, shunday tepaga chiqib borasiz. Tepaga chiqib borgan keyin yana qanday eshik bo'ladi u? Bitta eshikka kirib chiqadigan eshik. U deydi orqa eshikdan unday qilmoqchi edi, bunday qilmoqchi. Boqqa qanday obar bo'ladi? Bir tasavvur qilinglarchi, boq yammayo. Keyin yana nima? U nima qiz qayerga jon bergan? Bilasizlarmi? Kasalxonada. Kasalxonaga jon bergan. Kasalxonaga. Qo'liga alkogol, spirt jo'natib deylar qo'lida. O'sha davomida Qatga qolib ketasizlar. bitta Nozimani doktori. Bolani yaxshilab eshitish kerak. O'zidan quyib deylar aroni. Dabdalasini chiqardi bu bolani, kasal orttiribdi bu bola hali. Teja prokurorligingizni boshqa joyda qilasiz. Bu bolani aybi o'sha ayolni qutqarmoqchi bo'lgani, o'sha ayolni zvanogiga bor yo'qol uxlayman deb bormasa shu balolarga qolmasdi o'sha bola. Borgani o'sha bolani bu aybi. Nima siz haligacha borku, haligacha afsuslanaman. Nimaga? Bilan lift eshigi nimaga shunday ochilmadi? Nimaga kutib qoldim? Shu 10 minut kutib qolmaganimda shuni qutqarib olib qolamanmi degan shunaqangi umid haligacha shunaqangi uradi mana yurakda. Shunaqangi qiladi. Mana shu ishlar, mana shunaqa narsalar bo'lmasmi dedi. Mana nimaga 10 minut kutib qoldim lift oldiga deb. Shu yozilganda Sirojiddin, shu yozilgan. Ajal, umr tugagan, sababchi bo'lgan. Shu olib ketdi. Endi biz shuni tushunyapmiz, lekin boshqalar qotillarni qotilga qolyapti-yu. Boshqalarning o'zini fikri, o'zini miyasi yo'q. Sirojiddin, boshqalar ishimiz yo'q. Buning uchun biz javob bermaymiz. Kameralar ochildi, mana onasiga qo'yib berildi. Sirojiddin qo'yib berilgan. Ayla Sirojiddin, siz oldin uyiga borganmisiz? Kirib chiqib yurganmisiz? Do'stingizga borib ko'p borganmisiz? Bilarmidingiz? Men uyini berdi, uyi bir xonalik uyi bo'lgan. O'shandan misol uchun ko'chib o'tgan payti yuklarimni olib o'tishinglar degan payti borganman yuklarni ko'chirgani, yordam berganman. Tanish uy bo'lgan baribir. Sirojiddin qarang.
qarang, mana onasi bordi, kameralar ochildi-ku, sizlarda yana chaqirilib so'roq bo'ldimi? So'roq qilindimi? Hech narsa qilgani yo'q. Qayta esa biz esa politsiyaga borib, nima bo'ldi javobini ber, biz ham eshitdik esa, sen deydi bor deydi, ishingni qilaver deydi. Hech qanday berga deydi, ona bilan posolsiyaga javob beriladi. Sen nimaga kelding deb ana shuni qiladi. Sen bor deydi, ishingni qilaver, hech qanday unaqa yo'q deb. Sirojiddin elchixonaga ham murojaat bilan chiqishni harakatini qilyaptimi? Nomlarini oqlash, tuhmatlarga chek qo'yish mavzusida-da. Ha, harakat bo'lyapti. Sirojiddin, qarang, keyin marhumani siz tushirib yubormagansiz. Yuzi nimaga haligi burni singan, ishi singan u deyishyapti-ku, shu masala bo'yicha. O'zi burni hayotligidan sal qiyshiqroq bo'lgan. Yo'q, javobini eshitdinglar, hozir mana yigitni. Savolingizni Sirojiddin, qarang, qanaqa qutqarib olgan, shuni aytib bering, bularga bo'ldi. Mash ma'noda gapirishyapti. Shuna kirib borganman. Uyga shuna kirib bordim. Kirib borganimni shuni eshik ochsam, uy bardak ekan. Shuni endi xonasi shuni Nozima deb shuni chaqiryapman, ovoz kelmayapti. Ovozingiz kelmay qoldi. 100% aldayapti bu boy. Yo'q, atrofdagi ishonib o'tirganinglarga qoyilman. Vangamisiz?